En kızığı bu yerde her bitti koy o'zini eng chiroyli rakamlarda belgilangan 3'te 7, 3'te 5. O'zbekistondagi eng popularni bu rakamlar mashinalarda ham va mana hozir qo'ylarda ham o'zini bildirib turish uchun 3'te 5 va 3'te 7'lerde rakamlar qo'yilgan. Hozir sizlarga Qirg'izistondan kelgan ushbu qo'zi qo'chqorlarni ko'rsatib o'tamiz. Hop, 3'te 7'ler xuddi qo'chqorda katta qo'chqorda bo'lib ketgan. Ha, bu yerda mana yo'lni bo'yida eng qizig'i Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz. Hozir mana shu yerda yo'lni bo'yida shuni kelasiz, ko'rasiz. Bemalol yoqsa olishingiz mumkin bo'ladi. Ha, videoning davomida qo'yni ko'rsatib chiqaramiz va tanlab-tanlab xohlasangiz bitta ikkita olasiz, optimiga gaplashsangiz bo'ladi. Narxi ham sizga yoqadi, xudo xolasi. Albatta like bosishni unutmang, kanalimizni mehmonlar podpisasidan bosib qo'yinglar. Qani ketdik bo'lmasa 3'te parçaya bo'lganmiz. Parça-parça ko'rsatamiz. Katta yo'lda bo'yida mana bemalol uylarga shuna kirasiz bo'ldi qo'ralardan. Ko'rasiz, ketasiz, xohlasiz, olasiz mana bu yog'iga bosasiz. Qirg'izistonning qo'zilaridan bular necha oyliklar? Ular aka 3 oylik, 5 oylik o'rtasida. 3 oylik, 5 oylik o'rtasida. Kam 3 oylik, oldi 5 oylikda. Oldi 5 oylik, ha? Shunday. Lekin bo'y bosdi, mana holatiga ancha zo'r ekan lekin. Xo'p, bo'ylari navchagina, oyoq-qo'llari uzun. Qirg'iziston qo'zilaridan so'raganlarga mana sizlarga bari qo'chqorim bo'lar. But qo'chqor aka. Bu yerda bitta narsa aytib qo'yaymi? Raqamiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Yomon ekan 3'te 5 bor-ku mana. Xo'p, 3'te 5'liklar, 3'te 7'liklar hammasidan bor. Faqat chiroyli raqamlar terilgan, xudo xolasi va chiroyli qo'ylardan. Xo'p, ushbu qo'chqorlarimizda soni nechta? Bular soni aka 50 bosh. 50 bosh. Ha. 50 bosh ushbu qo'chqorlardan mana tanlab olaman deganlarga sarig'ini ham tanlab olishadi. O, ko'kidan ham bitta bor ekan, ha? Ha, ko'kidan ham bor. Ko'kidan ham bor. Do'ppilardan bor, mana har xillaridan bor. Optimga qanchadan gaplashamiz aka 50 boshda? Sardor aka, buni bo'ladigan qilib yaqinroq aytamanda aka. Ha. Yopishtirib talaga. Mana qaytish kerak, yo'q. Ha, chiroyli qilib. Buni maqsad sotish aka. Gap yo'q. Yaqin qila aka 17.5 dan ozginadan tushib beraman aka. 1 million 750 dan. Optimga bir joyga olsa aka. Ha. Kelishadigan joyimiz bor. Ozginadan bor aka, ko'p emas. Kelishadigan joyimiz bor. Xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. Endi qarang. Hop, yana bitta savol. Hop. Qo'chqorlarni tanlab olishga bo'lsa-chi? 1 dona, 2 dona. 5 ta, 10 tagacha aka 150 minggacha razisa qiladi. 150 minggacha farq qiladi. Pasi ham aka 100 minggacha farq qiladi aka. Aha. Chunki bular ichida Sardor aka 19, 2 ola deganlar ham bor-da ichida. Ha. Qo'ydi tak 16 dona degani ham bor pastlari. Tushunarli. Shuning uchun 1 million 750 dan xat. Shunday, qo'yib kelishtirib berasizlar optimiga bo'lsa. Kelishadigan joyi bor. Dastavkalarichi? Dastavkalari aka hammasini olsa Samarqandgacha qilib beraman aka. Ha, Samarqandgacha. 5 ta 10 ta bo'lsa aka vodiy bo'ylar dastavkasi bor. Gaplashilaveradi. Gaplashiladi. Bu yog'ini. Endi mana shu qo'ylar tushib turib mana 10 ta 15 tani o'tkazib yubordik. Gaplashaveramizmi shu optimdan? Gaplashilaveradi. Shunday tanlanmasa siz aytganini shuni bo'lmasa bo'lmasdan. Bo'lmasdan. Shunday haydalsa. Deyarli o'zi bir xil deb Sardor aka o'zi ko'rinib turibdi o'zi. Xudo xolasa qo'ylar holati yaxshi. Mana Qirg'izistonda ham yomg'irgarchilik bo'lib o'tlar ancha zo'r. Qo'ylarni mana tanasi ham, o'zi ham anchagina yaxshi kelibdi. Bo'ylariga ahamiyat berasizlar. Bu qo'ylarimizda asosan bo'ylari uzungina, uzungina, mana oyoq qo'llari. Endi Tojikistonniki bilan Qirg'izistonnikining farqi, xo'p, Tojikiston pakanaroq, niqroq bo'ladi. Qirg'izistonniki sal novchiroq bo'ladi. Shunisida anchagina farq qiladi. Keyin Sardor aka yana bir narsani aytib o'tish kerak. Aha. Bularda bo'yi 60 dan 70 gacha. 60 dan 70 gacha. 65 plus minus o'ynaveradi qo'yoq suyuqqa. Endi ana shunday narsa bo'lyaptiki, bir obunachilar kelib, qo'zi videoda katta ko'rinar ekan degan gapni aytishyapti. Aha. Hech vaqt 3 millionlik qo'yda 18 dan narx qo'yilmaydi-da. Katta bo'lib, to'g'ri tushunish kerak buni. Aha. Endi mana shu realni olinyapti, shu narsa, shuni hisobini olishsin aka. Kamera aldamaydi, mana boricha ko'rsatib beryapti. U yog'ini endi xudo xolasa. Demoqchimanki, Sardor aka qiynalib kelib yurishmasin. Aha. Shu gaplarimizni ham alohida e'tibor bersin-da. Gap yo'q. Bu yog'ini endi xudo xolasa kelib ko'rib ham olaverasizlar, xolasalaring mana u yoqda turib-turib tanlashlaring ham mumkin bo'ladi. Qo'zi qo'chqorlar mana tanlanglar, xudo xolasa optimida olinglar. Mana baraka topaman deganlar bo'lsa, xudo xolasa bitta shunday olib borasiz, bitta cho'miltirib turib, ichki tashqi parazitga vitaminlar va albinni ichkizib qo'yib jigar qurtlariga. Shunday aka. Shu bilan keyin sekin xohlasangiz yaylovda, xohlasangiz mana uyda bitta qo'ra qilib qo'yib, qamab qo'ysangiz ham bo'laveradi.
Maza qilishi aga bir joyga olaman deysak-ku shuni. Daho. Birday qo'yda quloqlar qarang katta-kattagina. Navbatda mana ikkinchi parchamiz. Ikkinchi parchamiz zolotoy raqamli 3ta 7larimiz. Hozir bular nisbatan kattaroqlar-da. Ha, bular katta aka. Bular kattaroqlar. Bo'ybasi ham o'sha katta qo'yga harakat qilib qopti-yu o'sishga. Tuslari bo'y haqiqatan zo'r ha, novchalarga. Tuslari ham shakka urib qolyapti-da bular. Ha. Nechalik bo'ldi bular? Aka, oldi 6 oylikda. Oldi 6 oylik. 4 oylik, 6 oylik o'rtasida bular. Aha. Xo'p, mana oyoq qo'llari uzun. Oo, serdumbalilar ham bor aka, yomonlari. Bular endi hozir rosa o'sish paytida bo'lganligi uchun hali odam ham bilasizlarmi, o'sib turgan paytida bitta 8-sinf, 9-sinfda vozib o'sib ketadi bir. Shunday. Nima silitr yeganmisan deb qo'yishadi. O'shanga qay paytda hozir bularda ana o'sib turgan paytda. Xo'p, bu qo'chqorlarni soni nechta dedik? 25 dona. 25 dona. Bitta paketga 25 dona mana. Xo'p, qiziqqanlarga optimga qancha kelishtirib, yopishtirib, chiroyli qilib ayting. Oladigarroq qilib ayting. Ha, oladigarroq qilib. Aka 19 dan kichinagina tushaman aka. 1 million 900 dan. Optimga. 1 million 900 dan mana tushib beraman deyaptilar. Xudo xolosa qolganini u yog'ini telefonda gaplashsangiz bo'ladi. Mana shu ham zotga zo'r bo'ladi. Mana shu ham zo'r qo'chqor ekan haqiqat. Xo'p, qo'chqorlar holatiga zo'r. Mana videoda o'zingiz ko'rib turibsiz. Xulosa o'zingizdan, bundan arzonroq varianti ham bor, hamyonboblaridan. Ularni ham ko'rsatib chiqamiz. Dastavkalari hammasi bor. Bemalol aloqaga chiqsalar bo'ladi. Bo'ladi aka. Xudo xolasa, bir dona olaman desa qancha razisi qiladi? Aka, bu ham shu 5 donagacha, 10 donagacha bo'lsa, bu ham 150 minggacha razisi qiladi. Aha. Chunki 22, 23 lik qo'zlar ham bor-da ichida. Mana bo'ladi bari, ichida 5-10 ta chiqadi aka. Aha, shuni hisobiga narx-navoni kelganda ustida gaplashamiz. Shunday, to'g'rimi? Shunday aka. Nayog'ini endi xudo xolasa tushirib, o'zlari chiroyli qilib beradilar. Ha, bu yog'iga hozir qulayroq variantlarni ko'rib chiqamiz. 3ta 7, 3ta 5 ni ko'rdik. Endi qanaqasi uni? 3ta 2 mi, 3ta 3 mi? Yo, ularga nomer qo'yilmagan aka. Bo'ldi. Bular erkatoylar, kichkintoylar. Ha, bular kenja toylar aka. Qulaylar. Qulaylar. Narxi ham mana xudo xolasa qulay variantidan boqaman deganlarga nech pul bular aka? Bularda aka, bundoq qilaylik Sardor aka. Bola degan aytib qo'yaman aka. Shuna qiling, yopishtir, magazinga qo'y. Sozlashmasa ham boshqa ham qilaylar aka. 14 yarim dona aka, vodiy bo'yla yetkazib beraman aka. Bemalol. Bemalol vodiy bo'yla. Nech dona o'zi? 16 dona aka. 16 dona. Optimiga mana gaplashilaveradi, xudo xolasa. Xo'p. 1 million 400 450 dan. 50 dan tushib berasiz. Magazin bahomi. Kichkinagina tushaylar aka. Kichkinagina. Ha, kichkinagina. Irimiga, ha? Irimiga. Tushib bermaysizmi degan joyiga irimiga tushib beradilar, xudo xolasa. Tushib beramiz, xudo xolasa. Xo'p, mana ko'ringlar, bu hozirgilarni faqat necha hozirroq, sal kichikroq variantidan. Shuning uchun narxi ham arzonroq. Endi qaysi birini tanlaysiz, sizni havola, o'zingiz tanlaysiz, xudo xolasa. Hammasi ham birday qo'y, faqat qaysidir biri sal semirmay qolgan, qaysidir biri sal bo'y cho'zilgani uchun ozib ketib qolgan yoki semizroq. Ashunaqa. Shuning uchun variantlar ko'p. Bu yog'i mana 3ta partiyada qilib chiqardik. Xudo xolasa, imkon boricha mana o'zlaringa yoqqanidan tanlashlaring mumkin bo'ladi.